O'zi o'sgan daraxt meva bermagay. Surchi o'z to'yida surnay chalmagay, sartarosh o'z sochin o'zi qirmagay, usta sarkor bo'lmas, ustoz bo'lmasa. Rost aytsam, o'zingsan eng avval daho. Sen hayot ganjida duru bebaho, ulug' ayyomingda she'riy kalom bu, shogirdlar nomidan qutlug' salom bu. Ustoz qadrin bilur har qalbi salim. Hayot darslaridan bergaydir ta'lim, dillar ardog'ida aziz muallim, kimsa sardor bo'lmas, ustoz bo'lmasa. Ma'rifat, iqtisod, san'at turlari. Osmon eshiklari, yer unsurlari, ustozla ochilgay Qur'on sirlari, hadis oshkor bo'lmas, ustoz bo'lmasa. Jahon odobligi ustoz bilandir. Dilda qaror bo'lmas, ustoz bo'lmasa, kamolot, kashfiyot ustoz bilandir. Ishda baror bo'lmas, ustoz bo'lmasa.